Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli jurnalistlar, xush kelibsiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Bugungi matbuot anjumanida O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi rahbariyati mutasaddilari ishtirok etishyapti. Xususiy sektor ishtirokchilari tomonidan 308 trillion so'mlik 796 ta turdagi mahsulotlar sotilishiga erishildi. Yil 9 oylik yakunlarga ko'ra birjaning barcha savdo platformalarida tuzilgan umumiy bitimlar hajmi 103 trillion so'mni tashkil etadi. Davlat xaridlarida asosiy prinsipi demak, bozor narxida boshlanish narxini pasaytirish.